Qashqadaryoda yoqqan qor avtomashinalarni ko'mib qo'ydi. Baland tog'da joylashgan Maydanak hududida yog'gan qor qalinligi mashinalar balandligigacha yetdi. Ushbu holat aks etgan videolar ijtimoiy tarmoqlarda yashin tezligida tarqalmoqda. Qorni olib bering, oldida. Ko'rinmayapti. Bu joyda qorlarni olib bering. Qarni yonating, qarni. Qo'qonga. Mana. Video qildingmi? Video qildim. Nima dedi aka? Qarni yonatish kerak.